20-oktyabr kuni Toshkent shahridagi temir yo'lchilar madaniyat saroyi majlislar zalida O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga Adolat Sotsial-demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzod Bahrom Abduhalimovning Toshkent shahri saylovchilari bilan uchrashuvi o'tkazildi. Uchrashuvda partiya faollari, deputatlar, mehnat faxriylari, hamkor tashkilot vakillari va jurnalistlar ishtirok etdi. Uchrashuvni ochib bergan nomzodning ishonchli vakili Sadriddin Turobjonov ishtirokchilarni Bahrom Abduhalimovning tarjimai holi va mehnat faoliyati bilan tanishtirdi. Shundan so'ng Adolat Sotsial-demokratik partiyasidan ko'rsatilgan nomzod Bahrom Abduhalimov so'ziga chiqib, partiyaning dasturidan o'rin olgan masalalar haqida ma'ruza qildi. Partiya rahbari ma'ruzasida o'zi tug'ilib o'sgan Toshkent shahrining tarixi va bunyodkorlik ishlari haqida to'xtalib, turizmni yaxshilash borasida qilingan ishlarga e'tibor qaratdi. So'nggi yillarda poytaxtimizdagi Hazrati Imom, Shayx Xovonda Tohir, Zangota, Suzuk ota ziyoratgoh majmualari hamda boshqa tarixiy masjid va madrasalar ta'mirlanishi, qadimiy Binkat, Mingo'rik, Shoshtepa, Oltintepa kabi arxeologik yodgorliklar ayni paytda poytaxtimizning turizm sohasidagi salohiyatini yana bir bor ko'rsatib berdi. Toshkentning o'ziga xos milliy taomlari bu yerda gastronomik turizm rivojida ham muhim ahamiyat kasb etayotganligi ma'lum. Partiya nomzodining dasturida xotin-qizlarning jamiyatdagi faolligini oshirish va ta'lim sifatini yaxshilashga alohida e'tibor qaratilgan, deydi partiyaning faol ayollar qanoti a'zosi Sevara Ubadillayeva. Bugungi kundagi ustuvor yo'nalishimiz nimaga qaratilgan degan savolga shunday aytishimiz kerakki, Adolat Sotsial-demokratik partiyasi tomonidan ham aholimizni, demak, sifatli tibbiy xizmatni olishiga qaratilgan yo'nalishlarni olgan. Oliy ta'lim tizimini takomillashtirish, ta'lim jarayonida xalq ta'limi, oliy ta'lim bilan uyg'unlik bilan sifatli kadrlarni yetishtirishga qaratilgan tadbirlarni ham ustuvor yo'nalish qilib olmoqdilar. Uchrashuv yakunida nomzod Bahrom Abduhalimov ishtirokchilarning qiziqtirgan savollariga ham javob qaytardi.